Nima bor ko'chada? Issiqda balo bormi? Bay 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 bay. Assalomu alaykum, man sizlarning yangi qo'shnilarman, yaqinda ko'chib keldim. Tanishgan. Biz ham xursandmiz, yuring. O, mana shu xotin bilan emas, qo'shni bilan siylabdi-da. Ciao. Dadish, Ha. ovqat qilishimga tuz qolmabdi. Tuz? Man sizlarning yangi qo'shnilarman. Bo'ldi, hozir man qo'shnidan so'rab kelaman. Отставить. Qo'shni deganim yo'q, man sizga magazindan olib keling deyapman. Ha, bitta qo'shnidan so'rab turay, u hali menga beradimi, yo'qmi, bilmaysan-ku. E, suyulmay keting. O'tiring, man o'zim borib olib kelaman. Ibi, свет o'chdi-ku. Biza o'chibdimi yo butun dom o'chibdimi? Hozir man qo'shnidan so'rab kelaychi, bormikan unda. O'ylavering, nima balo, kartipatkanmi suyagingizga buncha suyulasiz? O'zim so'rab kelaman u pashmakchadan. All that I have is all that you've given me. Xotin, мусор bormi? Tashlab kelaman. Ey, bugun bobojonim o'lganiga ham 10 yil bo'ldi. Bir kelin bo'lib turib, is-pis qilib chiqarmaysanmi? Qo'ni qo'shniga tarqataylik, ruhlari shod bo'lar. Nima anavi? Свет ketdim. Mazmun. Uygami yo to'ygami? Soat 2 bo'ldi, hali beri kelgani yo'q. Qayerda yuribdi? Qayerda?